ko'pchilikda olgan narsasi o'ziniki emas. Boylik deganda tushunib olish kerak. Qancha kerak? Men o'zim belgilab olganman, o'tirganman. O'sha siz yoshingizda aytdimmi, undan keyinroqmi? To'xta, boy odam o'zi kim deganda? Puli bor odam. Okey, mayli agar pulda deb qarasa, o'zi aslida puli bor odam boy degani emas. Nimaga bizda unaqa narsa yo'q? Inson o'zini tushunib olish kerak. Nima uchun harakat qilyapti? Agar oddiy qiladigan bo'lsa, namoz o'qiydigan inson bo'lsa, namozni nima uchun o'qiyapti deb qarash kerak. O'sha ertaga gunohidan qo'rqib turib, javobgarlikdan qo'rqib harakat qilyaptimi? Demak, bu yoqda ham kambag'allikdan qo'rqsa turadi, harakat qiladi. Ota-onasini yo'qotib qo'yishdan qo'rqsa harakat qiladi. O'zini tengqurlaridan orqada qolib ketib, farqi yo'q. Nima uni qo'rqitsa, o'sha qo'rquvni ushlab turib, komfort zonadan chiqsa bo'ladi menimcha. Bir narsa ish eplolmaganingizda 30 ga kirgan erkak uyda yotsa borki, otamga qarab turib, mana o'zidan shunaqa farzand tug'ilgandan xudo deyorishi mumkin-da. Tushunyapsiz-da? Ona undan bunaqa demaydi. Ona xudo bolamni omadini deb ota ham ichida o'tishi mumkin, lekin bir marta o'zing gapiradi, erkakmisan chiqqin ko'chaga deydi, devoradi-da. Oila siz uchun nima? Hayot shunaqa narsa ekan. Majbur bo'lsangiz qilasiz ekan, bo'ldi. Men o'ylayman, oldingi bizdan o'tgan bobolarimizdan 14 yoshda davlatni boshqargan, 12 yoshda unaqa qilgan deymiz, biz nima qilib yuribmiz degan narsa oldin shunaqa o'ylab yurardim. Bir ikkala hozir aytaman-da, o'zimni hayotimdagi xulosalardan ketishib, ular shunga majbur bo'lgan. Sevgi siz uchun nima? Sevgi nimaligini men haligacha bilmayman. Birinchi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Tamam, kalkülatör yapıyor. Sonuncu aldı. Şöyle işte yandan. Kırkını deden podcast. Bir saat oranımız var. Bir saat değil. Hiç gerek yok, bir işte. 5'e geçeceğiz gerek. Benim aklım. Gördü. 20 minut alayım mı? Bir işte geçin geliyorsa. 5 yılda geçemem dedim. İzlesin. Ders var mı? Qo'ygan, qaysi kamera nima bo'lyapti? Bo'ldi, men kameraga ko'rib qo'ydim. Nasıl yapsın? Hammasini o'zimga qarab olaman. Bak. Bana bu narxlarni. Tamam. Faqat anuni kadrini bog'lab qo'yish kerak endi. Ajablik qayerda? Bundan emas, doim ko'taringlar. Qarashinglar, tagida o'zsin. Qaysi? Mana o'zsin deb ko'taringlar. O'zini ko'tarmaydi. Ne ko'taringlar? Ha, uni aytyapsizmi? Nima o'shada? O'tiringizmi? Qani o'tiring. Shu yetadimi? Qani. Yana olsin. Bo'ladi. Böyle olsun bozuldu burada bir tarafısı. Bak şu. Bunu da alalım. Tak başlıyoruz mu neydi? Başladık. Kare var mı tercihini? Zo'r, vahshiy tayyorgarlik chaqirib oldingiz. Nimani gaplashamizni hech narsani bilmayman. Umumiy podcast boshlamoqchi edim. Bu sizni kanalingizga. Ha, o'zim kanalimga. Xullas, kanalni yuzayapman. Kanalni yuzayotganda shaxsiy rivojlanish, o'zim fikrlarim va umumiy hayotim haqida olib ketaman. Bu hozir YouTube haqidagi kontent emas, shaxsiy rivojlanish haqidagi kontentni sizga anlatamiz. Bo'ldi, chin. Nima qilmoqchiman desangiz, xullas YouTube kanal o'zimning fikrlarim, undan tashqari kelajakda o'zim afsuslanmaydigan odamlar bilan suhbat qilish. Masalan, siz, ota-onam, bobom va hokazo. Do'stlarim bo'lishi mumkin. Shu bo'ldi. Bu qachon keldi bu g'oya? Yo'q, buni Telegramda gaplashgandik-ku, gruppada, challenge gruppada. Har hafta qilyapman degandingiz. Har hafta bitta o'lim ko'ryapman, janozaga chiqyapman, bunaqa deganingizda kimni miyaga kelgan? Har kuni. Har kuni. Har hafta Ramazonda har kuni o'tib qoldi. Har kuni edi, keyin kunga 2 talab ko'rdik, astag'firullah.
Ne qaradim, уже uchta bobom, buvim, ikkita buvim bilan bitta bobom olib ketgan, bitta bobom qolgan. Ular bilan podkast qilishim kerak dedimda, keyin hozir endi siz bilan podkast qilishim mumkin. Keyin ular bilan borib podkast qilaman degan fikr kelgan. Undan keyin qo'shimcha ideyalar keldi. Tushundim. Shunaqa, siz bilan o'zi tanishib olaylik. Ular bilmaydi. Men bilaman. Siz kimsiz, nima ish qilasiz? Men nima ish qilaman, hammamiz bilamiz. Okey. Nima o'zim haqimda aytib bering? Ha, o'zingiz nima ish qilasiz? Hech narsa ishlayman. Qanday pul topasiz deydi? Aslida nima ish bo'lsa qilamiz biz. Umumiy holatda faqat nima ishni nuqtai nazardan ishlaymiz. Biznes qurishga harakat qilayotgan odamlardanmiz, endi yosh tadbirkor desangiz bo'ladi. Tadbirkorlikka ancha o'tib ketganmiz. Tug'ilishim aslida bilasiz. Oilali tadbirkorlik oilasida tug'ilib, yoshligimizda shu biznes ichidamiz. Endi o'zimiz yaxshi ko'rgan kasb. Sizlar bilan javoban shogirdlar bilan sekin-sekin oddiy holatda biznesga qarab, sekin o'sib borayotgan holatdamiz. Shu umumiy YouTube sferasida ishlaymiz. Siz tanigan, bilgan hamma uchun. Ko'rib ishlaymiz, bilamiz. O'sha agentligimiz bor, hozir harakat qilayotgan, rivojlanishga. Agentlik qilayotganlar bilan qanchalar bo'ladi? Yoshingizni aytib ketaylik. Yoshim 22 kiraman xudo xolisa. 2001-yil. Bu yoshga intriga qiyin emasmi? Men o'zimni kechikib qoldim deb o'ylayman. 25 yoshda o'zim bo'ladi. Eshitadi, mana 30 yoshgacha erkak kishi karyerasini qurish kerak degan narsa bo'ladi-da, yoki 40 yoshgacha. Ana fikr oldinlari mana o'zimni xafa bo'lardim. Har maqsad qo'yamiz-ku, bitta maqsad qo'yiladi, kelasiga kelib turib, uni bu yil qo'yilgan maqsad butun o'zgarib ketib qoladi. Men o'ylardim, shu darajada tuturuqsiz odammanmi deb o'ylardim. Qaysi ma'noda ekan u? Bitta yo'nalishda keta olmaymanmi yoki bitta narsani o'ylab harakat qilmaydimi desam, aslida har yil maqsad o'zgarib turishligi tabiiy ekan, har emas, u kelgusi har oyda o'zi reja o'zgarib turishi, planlar maqsadi yaxshi o'zgarmasligi mumkin. Nega desangiz, o'zgarmayaptimi? Xuddi o'smayotgan odamni his qilish boshlaysiz. Orada o'smadi, sezdim. Men bilasiz-ku, har yili, har 6 oy, har 3 oy, har oy, har hafta degan nima bor. 3 oy reja umuman o'zgaradi. Shaxsiy hayotimni ham, ishimni ham bunday qaradimda, ortimga qarasam, aslida hech joyda o'sish yoki tushish bo'lmagan. Tushish bo'lgan, qaysi model, o'sish bo'lmagan. Balki komfort zona sababli ortazoy endi eslasam detalni ko'p. Keyin o'yladim o'sha paytda, aslida o'zgarib turish yaxshi dedim. 25 yoshimgacha o'ylagan holatda endi shu 20 bosh bo'lsa 30 yoshgacha hali vaqt bor-ku degan narsa bo'lardi. Lekin mana 24 ga kirgandan keyin yozdan keyin o'tiramiz. Hali 25 oilaning farzandim bor. Ota-onam yosh katta o'ylaydi degan narsalar bo'ldi. Bunda o'yladim. Aslida 30 yoshgacha haqiqatan karyera qilmasam, aslida o'zi xudoga hech yomon ketmayapti. Ana boost rejimga o'tish vaqti keldi. O'zim aytdim. Haqiqatan ishlayman, nima qilish, mindset hammasi o'zgarib. Sekundda ham qabulga chiqib boshlanib qolgan vaqtdan hozir. Bitta namoyishga tekshirib olaymi hozir? Shu duo o'tib tekshirib o'tirsin. Xayr. Yaxshi, Siz bilmasmidingiz? qanaqa men aytmoqchiman. Biling. Biling. Chiqarib olamiz. Kirgizilmaganmi? Boshqa joyga tutibmanmi? Unda yozilmagan. Boshqadan so'raymiz. Endi qanday hozir yaxshimi? Yo'qmi? Shunday o'ylayapti. Juda shum. Juda shum. Hatta shu orqa tarafdan o'zi vishishib o'tiribdi. Vishish bo'lyapti. Menimcha kirmagan.
Albatta minus yo'lda turibdi, minus 6 dan endi qanday? Yaxshi. Endi yaxshilandimi? Minus 6 dan 12 juda yomon ekan. Minus 6 dan olsam yaxshimi? Bo'ladi. Endi yaxshi. Tozalab olamiz. Narigisi kamerada ketgan bo'ladi shu. Ayyo, xohlasangiz olish kerak bo'lsa, olaveramiz ishqilib. Hal qilmang. Qarang o'zingizga. Ya, normal chiqqanda o'zi. Просто ovoz net bo'lib qolibdi, to'g'rilab olamiz. Ha, shu. Muhammad o'zi qilyapti tushunishinglar uchun hamma narsani protsessni, o'zi uchun ham yangiliklar bo'lyapti, yangi skilllar, yangi. Yo'q, men shoshilayotganim uchun qaramay qoldim. No, bo'ldi. Keyingi savol, jamiyatda nima uchun yashayapsiz va nima uchun yaratilgansiz degan savol bor bitta. Kirish qismi uchun-da bu. O'zingiz haqingizda gapirib turasiz. Jamiyatda bilmayman nima uchun yaratilganman, lekin o'ylayman, misol uchun bekorga yaralmaganman. Haligacha izlayman nima uchun yaralganimni. Ha, bu savolim nimaga desangiz, o'zi oxirgi marta men shu oy ichida shu narsani o'ylab yuribman-da, aynan nima uchun yaratilganmiz biz. Necha yoshsiz? Boshlanadi siz yoshda. Ha, o'rtacha. Jamiyatda nima uchun yashayapman degan narsa, nimaga men aynan boshqalar o'ylashim kerak, nimaga men o'zim o'ylashim kerak emas degan narsani miyamdan o'tkazyapti, shunga aytib turganman. Mana nima uchun boshqalarni o'ylashim kerak, o'zimni o'ylashim emas deyapsiz. Ha, birinchi o'zim o'ylab turib, keyin boshqalarni o'ylashim kerak emasmi? Chunki avval o'zimni rivojlantirgandan keyin boshqa o'ylashim kerak. Paradoks vaziyat, bu meni xushpaytgacha tushunganlarim, ayrim vaqt unday, ayrim payt bunday bo'ladi. Endi bu o'ynab turadigan holat bo'lsa kerak, ya'ni balans yo'q. Birinchi unaqa, ikkinchi bunaqa deb o'ylamayman. Nimaga boshqalarni o'ylashim kerak deyapsiz? Erkak kishi sifatida aytaman. Men uylandim, farzandli bo'ldim, oilaliman-ku. Yana ham tushunib boryapman-da, lazzatni hissi ortib boryapti. Oldin mana ishlasam, deylik, birinchi ishlagan yurgan paytlarim pulim yo'q edi. Birinchi oylik qachon topaman ekan deb yurardim, misol uchun. Undan keyin $300 oylikgacha chiqaman pikka. Ha, endi tasavvur qiling, $300, va men uchun shikarli-da. Talaba yurgan paytlarim bo'lgan. $300 va yetib ortadi. Hamma narsamga har kuni maishat deydi-ku. 22 danmi? 21 midi, 22 midi, shatrobida 20 edi menimcha, 20 midi, 20 danmi? 20 lar bo'lsa kerak menimcha $300 ga. 20 bo'lish kerak, katta ehtimol. Bilan 23 ta gaplashganmiz-da. Xullas $300 topib yurgan paytlarim menimcha vashi shikarli edi. Va o'sha paytda o'z ungacha ham doim bitta his qilganman. Lekin mana siz aytgan narsani o'ylashni boshlaganimdan keyin ancha vaqt o'tgan. Nima his qilganman desangiz, men o'zim nimagadir erishganimdan ko'ra, men erishgan narsani uydagilarim bilgani ko'proq odamga lazzat berardi, mazza qilardi. Xuddi shunday, men $300 oylik olsam ham, lekin uydagilarda korzinkaga olib kirib xohlagan narsalarni olinglar deya olishi menga ko'proq mazza bergan. O'sha lazzat hissini bergan. Va siz aytayotgan bu holatdagi hislar, farzandli bo'ldim-ku mana. O'zimga nimadir kerak bo'lsa olmasam ham, lekin farzandim nimadir ko'rib turib ushab olib qolsa yoki ushab qolsa, o'shani olgandagi emotsiyasi butunlay esimdan chiqmaydi, bilasiz. Uydagi ish stolimda bitta mashincha turadi. Men o'zim unaqa mashina kolleksiyasiga qiziqmayman, lekin qizimga shu yoqqani uchun olganman va o'sha paytdagi emotsiyasini mashinaga qaraganda har safar eslab turaman. Va bu narsa menga ishlashga his beradi, lazzat beradi. Men o'ylayman, agar erkak kishi faqat o'zi uchun ishlasa, odatda deylik, har doim demaylik, odatda men tanigan insonlarda shunaqa, shaxsan tanigan insonlarda o'zi uchun ishlasa, jabrini yorg'irayishdan bir narsa ishlamasa kerak. Chunki erkak kishi ko'p narsa kerak emas-da. Demak, kimdir komfort zonaga kirib qoldimi, demak u o'zi uchun ishlayapti faqat, o'zi uchun yashayapti degan fikrga kelsa bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Masalan, kecha tahlil qilib ko'rdim-da, o'zimni qaradim. O'zim uchun yashayotgandek his qildim, uni komfort zonadaman-da. Komfort zonadan chiqishim kerak degan fikr bor. Chunki komfort zona ishlayapman, ishim tayin, nima ish qilishim bor, lekin uni natijasi yoki uni menga ko'rinarli holati yo'q. Bunday qaraydigan bo'lsangiz. Qarang, komfort zonadan hamma chiqish kerak deydi-yu, qanaqa chiqishlik kerak, nima bir narsa bilmayman. Men o'zim oddiy zo'r formula topib olganman. Shaxsiy tahlillar bo'ladi hayotda. Bilasiz, ko'p o'ylab yurasiz, nima qilasiz. Inson o'zini fitratdan qaytamiz-da, inson o'zi yaratilgan joydan qaytadigan bo'lsak, inson nima uchun ibodat qiladi? Hammamiz ibodat, dinidan qat'iy nazar. Birinchisi, yo do'zaxdan, jahannamdan qo'rqqani uchun, ya'ni qo'rquv sabab harakatga tushadi, o'sha yerga tushib qolmaydi deydi. Ikkinchisi bor, jannatni xohlagani uchun harakat qiladi. Men o'sha yoqqa kirishim kerak deydi.
Uchinchisi bor, bu o'ziga haqiqiy muhabbatda bo'lgan inson, ya'ni o'zi uchun ibodat qilaydi deydi, ularga jahannam jannat qizig'i. Endi bu bilamiz, kitoblarda keladi, endi rivoyatlarda keladi, bir narsa bo'ladi, darajalar belgilanadi. Endi bu narsa fitratan ekan, inson o'zini bu hayotga moslashtirsa qanaqa bo'ladi? Kimdir aytadi, qashshoq bo'lib qolishdan, bunaqa holatga tushib qolishdan qo'rqqani uchun qiynalib qolmaydi, harakat qiladi, o'zi uchun straxovka pullar yig'ib yuradi, bir nimalar qilib yuradida. Kimdir, yo dedi, men bekorga tug'ilmaganman, men jamiyatim uchun foydali inson bo'lishim kerak, men oilamda taqdirni o'zgartirishim kerak deydi-da, u o'ziga maqsad qo'yadi. U o'sha ikkinchi toifadagi inson. Endi uchinchi toifadagi insonni bu yo'lga qanaqa adaptatsiya qilish mumkin bilmayman. Bu boshqa daraja. Bunaqa insonlarni ham ko'rganman. Endi ularni hali men tushunib yeta olmaganman. Shu ikkita holatni tushunaman. Inson o'zini tushunib olish kerak. Nima uchun harakat qilyapti? Agar oddiy qo'yadigan bo'lsa, namoz o'qiydigan inson bo'lsa, namozni nima uchun o'qiyapti deb qarash kerak. O'sha ertaga gunohidan qo'rqib turib, javobgarlikdan qo'rqib harakat qilyaptimi? Demak, bu yoqda ham kambag'allikdan qo'rqsa turadi, harakat qiladi. Ota-onasini yo'qotib qo'yishdan qo'rqsa harakat qiladi. O'zini tengqurlaridan orqada qolib ketib, farqi yo'q. Nima uni qo'rqitsa, o'sha qo'rquvni ushlab turib, komfort zonadan chiqsa bo'ladi menimcha. Agar kimdir komfort zonadan chiqish uchun qo'rqish kerak. Yo, kimdir qo'rqish kerak. Kimdir oldiga katta maqsad qo'yish kerak. 3 toifa bor edi, 3 daraja bor edi. O'shini eng past anaqasi qo'rqish, shunday, to'g'rimi? Past emas, bittasi deylik. Bittasi qo'rqish. Endi ko'pchilikda shu bo'lsa kerak. Men sal qo'rquv harakatga keltirsa kerak. Men ham kimni eshitgandim? Umidjon Muhammadovni shular podkasti bor, PDP akademiyasidami, shunda podkast qilishganda, ular o'shalar intervyu qilishgan. Shunda eshitgandim, qo'rqish kerak, komfort zonadan chiqish uchun qo'rqish kerak degan narsani aytgandi. Kimgadir unday ta'sir qiladi-da. Misol, ayrim insonlar bor, mana tushuntirib, miyada dopamin degan narsa bor. Miya hayolotni ham reallik deb qabul qilaveradi-ku. Men talabalik vaqtlarimda yurardim, metroda borib turib, talaba qatnab yurgan paytimda endi kelajakda nima qilaman, nima ish qilishimni bilmayman. O'zimni izlab yurgan paytlarim, yangi o'qishga kirganman. Bilasiz, 3 kundan keyin bu universitet menga emas deganman, hayotimni boshqacha qurishda harakati boshlangan. Shunaqa. Endi o'sha paytda metroda doim tasavvur qilib yurardim, onamga birinchi iPhone telefonini sovg'a qilib yoki birinchi yaxshi telefon sovg'a qilgan paytimda qanaqa vizualda bo'ladi jarayonda tasavvur qilib ketardim va o'sha narsa meni harakatga keltirib yurardi. Ya'ni tushunyapsizlar, bitta maqsadga bo'lgan intilish. Oradan qanchadir vaqt o'tdi, o'sha narsa hammasi bo'lgandan keyin menga kelajakda tasavvur qilishim bor, zo'r holatlar tasavvur qilishim meni harakatga undamay qo'ydi. Keyin qo'rqitishni boshladim o'zimga. Keyin yana harakatga kelishni boshladim. Men ayam qarayapti. O'sha onamni qarayotganini ko'rib, onam yoshimda qarasam 45 dan o'tyapti. Uje nimadir neto deyapman-da, tushunyapsizmi? Tushundim. Kecha shu xulosaga keldim-da. Kecha bittasi bilan gaplashib turdim. Sherigim bor, o'sha bilan gaplashyapman. Ota-ona qarayapti dedi. Kim shunaqa aytmayin dedi. Keyin o'zim fikrladim-da. To'xta, bu miyadagi holat-ku, bu miyadagi holat bu. Sen qarayapti desang, shu fikrda ketganing uchun qarayotgan bo'lishi mumkin. Sen o'sha kamazoni tortyapti-da qaytyapsiz. Fikring yo'q. Masalan, siz boshqacharoq fikrda bo'lsangiz, qarayapti emas, boshqa fikrga o'tsangiz, qarayaptini o'rniga ular hali ham yaxshi holatda, men ularga ko'proq yashashim kerak, ular bilan maza qilib hali ko'p narsalar qilishimiz kerak deb turib fikrlasangiz, boshqa narsa. Ular qarayapti deb turib fikrlasangiz, ular qarayotganini ko'rib turib siqilasiz. Undan tashqari ular niyatingiz boshqacha ketib qoladi-da. Niyatingiz hali qarayotganda mashist qilib qo'yay deb ketadi. To'g'ri, endi hozir bu boshqa mavzu. Bu fikrlash mavzusi boshqa-da. Men aytayotgan komfort zonadan chiqib qolish uchun holat, agar kimdir chiqa olmayotgan bo'lsa-ga, menimcha tushadi. Bu o'zimizda bo'layotgan holatlardan-da. Qarang endi. Bitta savol endi, keyingi savol. Xo'p, oxirgi 4 yildan beri biz ishlab kelyapmiz bir-birimiz bilan. Aka-uka, shogirdmiz, ishda xodim, boshliqmiz. Lekin hali bunday qarasa, normalniy pul topmadingda. Bunday qarasangiz. Ya'ni kim uchundir normal emas, kim uchundir yaxshi pul bu. Yo'q, siz mediada qarang, biz 4 yildan beri ishlayapmiz-da. Mediada 1-2 yildan beri chiqib qolgan odamlar bor, ular mashina olib, uy olib, nimadirlar qilib tashlayapti-da. Tashqaridan shuni ko'rinadi. Tashqaridan balki shunday ko'rinadi, balki boshqa narsadir. Sizga qanaqa tuyuladi? Nima sabab ular yoki nimaga sabab biz shunaqamiz? Yoki nimaga bizda unaqa narsa yo'q? Qarang. Bizda nega yo'q deyapsiz? Birinchidan bu taqdir, rizq masalasi.
Xo'p. Endi ikkinchidan biz sabablar dunyosida yashaymiz, bilasiz. Biz sababga buyurilganmiz, ya'ni jarayonga javobgar odamlarmiz. Biz natijaga javob bermaymiz. Ya'ni bo'lsa ham biz nimaga bo'lganini bilmaymiz, bo'lmasa ham biz nima bo'lganini bilmaymiz. Xo'p. Men shunaqa insonlarni bilaman. Kechirasiz, bir iflos odamlarda, haligi odam shaxsiy jihatidan iflos odamlar. Lekin puli ko'p, shunaqa boy odam. Ularning ota-onasini kim ekan deb tanishimni ichkariga kirsangiz, ota-onasi shunaqa zo'r odamlar. Tarbiyada ham, farosatda ham, odobda ham hamma narsada cho'tkida. Men o'ylayman, ki shu xuddi shu savolni ustozlarimga bersam aytishganda, ularni ota-onasini qilgan yaxshiligi uchun deydi, mana bola mazza qilib yuribdi-da deyapti. Ularning qilgan duosi, harakati uchun bu bilan ertaga menga ham qiziq deyapti, haligi ustozim aytadi. Buni bolalariga nima qilar ekan deyapti. Tushunyapsizmi? Qaytariladi. Agar deyapti, ota-onani qilgan yaxshiligini farzand bo'ladigan bo'lsa, buni farzandlari rasos chiqib ketish kerak-ku deyapti. Endi unga ham tushunyaptimi, tushmayaptimi hech kim bilib bo'lmaydi. Ya'ni bu bizga oshkor qilinmagan ilm. Bu masalalarda biz bilimimizdan aqlimiz yetmaydi. Chunki aytilgan, dunyo pashshani qanotiga ham arzimaydigan holatda. Endi haligi masalaga qaytsak, insonlar olyapti-ku, ya'ni biz yaqinda kirib qolganlar unaqa bunaqalar. Hammani tushunchasi har xil. Kimdir potensial katta, qo'rqmas. Joy kelsa bosib yuboradi, tavakkal nimadir qiladi. Kimgadir tez berilar. Ya'ni har doim ham tez bo'ldi degani yaxshi bo'ldi degani emas, har doim ham kech bo'ldi degani yaxshi bo'ldi degani ham emas. Bunda uni balans bilmayman, garmoniya qanaqa ishlaydi, umuman haligacha tushunmayman, izlayman, so'rayman. Lekin tarixga qaraydigan bo'lsak, katta o'tgan insonlarda odatiga qaraydigan bo'lsak, odatda muvaffaqiyatga erishgan insonlar oson yo'l bilan chiqmagan, aksar holatlarda tez bo'lmagan, u holatga chiqqandan keyin tez ham yo'qolmagan. Men nechta tanishimiz bor mana, ismlarini ayta olmaymiz, o'zingiz bilasiz, misol uchun, yangi tanishgan paytlarimizda birga ishlagan insonlardan turib bir eslab ko'ring, ko'p pul topdi, qarzga kirib ketdi. Ko'p pul topdi, qarzga kirib ketdi. Sharoit zo'r bo'lib ketdi, bunday ma'noga qo'yapti-da, endi bunda balans yo'q. Lekin ular balki pul boshqaruvini bilmas. Yo'q, mayli, gap unda emas-da. Ular qaysidir hayotdagi berilayotgan sinovdan o'tolmayotgandi. Shu joydan o'tish kerak, shu zaldan o'tolmayotgandi. U shu lekin sinovi berilgan deyman. Lekin siz bilan yana boshqa bir insonlarda hayotiga qaraydigan bo'lsak, ular stabil sekin-sekin o'sib boryapti. Tushunyapsizmi? Nima o'zi xavfsizroq desam, aytaman, hayotga qarab, inson o'ziga nima kerakligini tushunib olsa, bo'ldi. Boylik deganda tushunib olish kerak. Qancha kerak? Men o'zim belgilab olganman, o'tirganman. O'sha siz yoshingizda paytimmi, undan keyinroqmi? To'xta, boy odam o'zi kim deganda? Puli bor odam. Okey, mayli, agar pulda deb qarasa, o'zi aslida puli bor odam boy degani emas men uchun. Buni yaxshi bilasiz. Okey, agar jamiyatda pulga qarab o'lchanayotgan bo'lsa, qancha pul bor bo'lsa boy bo'ladi deganda. Endi ketdi bu shaxsiy holat. Kimdir samolyot xohlaydi, kimdir vertolyot xohlaydi, qiziq yo'q, kimdir butun dunyoni ko'rgisi keladi. Kimdir bitta zo'r 3 xonali uy bo'lsa, oilasi bilan tinch yashasa, shu o'zini boy deb his qiladi. Ya'ni kimdir o'zi xohlagan narsani bozorga kirganda narxiga qaramasdan sotib olishni xohlasa, o'sha darajalarda o'lchab ko'rganman va men o'sha paytda izlagan tadqiqot o'rtacha dunyoning istalgan nuqtasida oyiga $10,000 daromad qiladigan bo'lsangiz, o'sha etapga chiqib o'sha holatda bo'lar ekansiz. Dunyoning istalgan nuqtasida yashasa bo'ladi degan xulosaga kelganman. $10,000 bo'ldi. Endi masala $10,000 ni bir marta topishda emas-da. Doim topish. Shunaqa etapga chiqish kerak. Mana bu bitta pulga chiqildimi, undan pastga imkonga qadar tushmaslik kerak. Mayli, bunaqa kichik o'ynash skachoklar bo'lib turishi normal holat. Misol uchun $500 $1000 olasizmi, skachoklar bo'lib turishi normal. Lekin katta skachok yaxshi narsa emas deb o'ylayman. Va stabil o'sha etapga chiqish kerak degan xulosa. Endi hali yana boylik masalasi boshqalar realni gapirish kerak. Ko'pchilikda olgan narsasi o'ziniki emas. Nechta odam bilan ishlab ko'ryapmiz, bilasiz. Bo'ldi, tushundim buni. Buni tushundim. Keyin savolga o'tsak bo'ladi. Bu o'z siz haqingizda bog'lab turib keyin boshqalar haqida gapirishsak bo'ladi. Masalan, kichkinaligingizdan sizni bilaman, siz aytib bergansiz, otasiz katta bo'lgansiz. Ya'ni otangiz tashlab ketgan. Ya'ni 3 ta otani ko'rganman degansiz. Hozirgi holatda oxirgisi o'sha 3-dadangiz, ular bilan doimiy birga ishlaysiz. Birga yashaysiz, ishlaysiz devorimiz. Yashaymiz-a? Ishlaysiz ham, yashaysiz ham, do'stingiz ham, hamma yoqda gaplasha olasiz. Lekin men dadamni unaqa gaplasha olmayman. Sizda dedingizki, travma bormi, yo'qmi?
ko'pchilikda bo'ladi. Balki bu bo'lmagan. Nima u detskiy drama? Menga oldin tushuntiring. Ko'pchilik aytadi, ya'ni bolaligida qanaqadir travma olib qolgan, qanaqadir vaziyatdan. Siz aytib bergansiz, dadam men tashlab ketganligi uchun mana bunaqa qilishim kerak, ota-onamga mana bunaqa qilishim kerak hali ham, onamga degansiz. yoki farzandimga mana bunaqa qilmaslikni o'rganganman degansiz. Ya'ni unaqa narsa qilmayman, xohlagan narsani qilmayman degan narsa. Xulosalar nimadan kelib chiqadi? U travmadan, to'xtang, o'zi detskiy travma nimaligini tushunmayman haligacha. O'zi nima u, qayerdan kelib qoladi? Men bitta narsani tushunganman, bu hayotda yashash oson emas. Bo'ldi. So'nggi nafasgacha harakat, iloji yo'q, bo'ldi. Men shunaqa tasavvur qilaman hayotda, kurashish kerak deb o'ylayman, bo'ldi. Taslim bo'lasan, ozgina zaif bo'lasan, bo'ldi. Seni yeb ketishadi kimdir, o'ldirib ketadi, bo'ldi. Rasvoy chiqib ketadi, bosib ketadi. Qo'lingdan kelgancha, kuching yetguncha harakat qilish kerak. Undan ham ko'proq kerak bo'lsa, maksimal energiya bilan, oddiy aytgan. Endi biz ota-onamizga bizdan bo'lgan jarayongacha javob bermaymiz. Ya'ni biz unga javobgarman deb o'ylamayman hech qachon. Bizdan oldingi ishlar uchun. Lekin bizdan keyingilarga javob beramiz deyman. Ras endi ota-onam masalasiga keladigan bo'lsak, men oyimlar o'zimda shu haqiqiy otam deb, biologik otam deb aytsam bo'ladi. Biologik otam nuqtai nazardan men hech qanaqa aloqam yo'q, bilmayman hech narsa. O'sha bo'lishgan, men xonadonlik paytlarida onamdan menga ajrashib ketishgan bo'ldi. Undan keyin yana qisqacha tushunarli uchun aytib beraman, sizlar bilasizlar. Keyin ajrab qaytib kelganlardan keyin qanchadir vaqtdan keyin ikkinchi turmush qurishganlar. Ikkinchi turmush qurib bilsa, u вообще katta tragediya, yo'qda hech narsa bilmagan, aldalarga kirsa qatta narkomanga turmushga chiqib qolgan bo'lganlar. Va endi undan hayotiy tajriba olish kerak bo'lgan ekan. Ya'ni men ko'zimning ostida ukolda urib yotgani, har narsalar ko'rganman, sinimda ko'chaga olib chiqib sotib o'rayotgan paytda ushlab qolishlar va katta narsalar bo'lib ketgan, bilasizlar-ku? Bilaman. Endi biz endi o'sha holatda ko'rganimizdan so'ng endi baribir yosh bola bo'lganmiz. Men yosh bola bo'lganimizda tez katta bo'lib qolganman deb o'ylayman o'sha paytda. Yoshligimdan bobomlar hali kamroq gapir, holatdan chol bo'lib qolgansan deb rosa urishib berardi. 10-12 yoshli atrofimda ham hatto. Hayotga erta tayyor bo'lganmiz. 7 yoshimda misol uchun eslayman, bitta magazinda, produktoviy magazinimiz bo'lardi, kattagina, yaxshigina. Men bitta o'zim savdo qilardim. Bitta o'zim bemalol turardim. 7 yoshda bo'yim yetmaydi. Men ukalamni ko'raman-da, tasavvur qiling, qanday ish holatda aqlimga sig'dira olmayman. Plus bo'lganki, ya'ni hayot shunaqa narsa ekan, majbur bo'lsangiz qilasiz ekan, bo'ldi. Men o'ylayman, oldingi bizdan oldin o'tgan bobolarimiz mana 14 yoshda davlatni boshqargan, 12 yoshda unaqa qilgan deymiz. Biz nima qilib yuribmiz degan narsa oldin shunaqa o'ylab yurardim. Bir-ikkala hozir aytaman-da, o'zimni hayotimdagi xulosalardan kelib chiqib, ular shunga majbur bo'lgan deyman. Ozgina tarixni o'qib chiqadigan bo'lsak, misol uchun Jaloliddin Manguberdining o'sha 12 yoki 14 yoshlarida davlat emas, qo'mondonga qo'shin bo'lgan yoki Boburning hayotida aniq eslolmayapman. O'sha yoshligidan davlat boshqaruv bo'yniga tushib qolgan yoki jang qilishga to'g'ri kelib qolgan. Tarixni yaxshilab o'rganib chiqadigan, u shunga majbur bo'lib qolgan. Nima, havasakka xohlab turib qilgan deb o'ylamayman. Shunga ham majbur bo'lgan. Demak, hayotda shunaqa narsa, kimdir majbur bo'ladi, kimdir yaxshi ketadi. Misol uchun, ikkalamizning hayotimiz. Siz ota-onangiz bitta, yoshligingiz ham bitta chiroyli oila tarbiya ko'rib katta bo'lgansiz. Shuni o'ylayapman. Menda butunlay boshqacha bo'lgan. Ya'ni sizda vashchi boshqa. Uni men tanlay olmayman. Endi lekin mendan keyingi holatda tanlash ehtimolligim yuqori. Endi taqdir masalamda chetga surib turib jarayonga qaraydigan bo'lsak. Endi travma masalasiga keladigan bo'lsak, men o'ylamayman qanaqadir travmam bor deb. Ya'ni hech kimni bunda ayblamayman ham. Chunki undan keyin bilasiz, jarayonlar to'g'rilash uchun o'zimni dadamni eslab topganman, misol uchun 16 yoshda o'tib gaplashganman, undan keyin o'zi yetaklar bir nimalar. Normal, o'zi ham o'ziga. Men endi bundan keyin nima qilishim kerak deyman. Bo'ldi. Qarang, shu yerda onalar haqida gaplashaylik shunda. Shu joyda. Savolga javob bera oldimmi? Ha, okey. Sizda detskiy travma yo'q, bo'lmagan. Nimaligini bilmayman. Nimaligini ham bilmaysiz. Men onam doim bizni baxtimiz deb o'ylagan, baxtimizni o'ylagan. Ya'ni biz baxtli bo'lsak, doim yaxshi bo'ladi ularga. Hamma ona menimcha shunaqa. Sizda ham shunaqa bo'lsa kerak. Hammada men so'zsiz. Ayrim iflos onalar bor, bolalarini musulga tashlab ketadi. U ona emas o'zi. Ona deyilgan to'g'ri keladigan kategoriyadagi ayollar haqida gaplashyapmiz. Xullas shunaqa, aynan sababi nima deb o'ylaysiz? Masalan, onamiz shunchaki bizni yoqtiradi. U sevadi deylik, muhabbat deylik. Muhabbat bu nima desiz?
siz kimgadir nimadir qilishingiz yoki nimadir berishingiz va undan hech nima kutmasligingiz bu muhabbat. Meni fikrim. Onalarimiz xuddi shunaqa. Siz nima deysiz? Balki onalarimizga rahmat aytamiz. Yo'q, rahmat deyman, onajonim yaxshi ham borsiz, shu fursatdan foydalanib deydi-yu. Jamoamizga har bir yigitni ota-onasiga rahmat, shunaqa farzand tarbiyalab katta qilayotganlar uchun. Hozir chetda ona deyapsiz-da. Men faqat ona demay, dadalariga ham rahmat deyman. Dadajon, sizga alohida rahmat. Sizga ham dadalaringiz, hamma ota-onalariga rahmat. Shuni yaxshi yigitlarni farzand tarbiya qilyapsizlar. Shuncha kesib tashlaveringlar o'zlariga. Chunki hayotda har hammaliklar bilan o'z alohida ko'risha olmadik. Nasib sekin-sekin ko'rishamiz. Endi olyaptimi bu? Ha, olyapti. Qizil yonibmi? Ha, yonib. Ha, bo'ldi. Ona deb aytyapsiz-da. Qarang, shu yerda ham onalar haqida, lekin otalardagini aytmayapsiz-da. Yo'q, aslida mana. Otalar, ha, bo'ldi. Mana men aslida farzandli bo'lganimdan keyin dadam tushunish boshlayapman-da. Menda детский travma degan boya temaga bog'lasak, men ota mehri nimaligini tushunmaganman. Shu to farzandli bo'lgunimgacha ota nima qanaqa ekan degan, ota bo'lsa nima, bo'lmasa nima degan narsalar bo'lib yurganda, men endi g'alatida hayotda nima qilay? Ota men qo'rqardim, otamni yo'qotgandan keyin chiqib ota nimaga, ota kimligini his qilib qolmay, ungacha o'lib qolmasa bo'ldi dadam deb yurardim-da, yoshim katta bo'lib. Lekin farzandli bo'ldimi? Bo'lib ham qizli bo'lganingizdan keyin haqiqiy farzand nimaligini his qilish boshlar ekansiz. Men endi mana 2,5 yillik holatda aytibman xolos-da. U xonadonlik paytimda qarasangiz bunday qarab har safar nimadir yangi insight chiqsa dadamni dadajon deyman-da. Tushunyapsizmi? Ana prosta onalarning mehri ko'rsatilsa bo'ladi-da. Ko'rsatadi odatda onalar. Sizga jon kuydirayotganligini gapirish bilan quchoq otada odatda stroy rejim-ku, ertadan kechgacha ko'chada. Kelsa bolalar uxlayapti, ketsa ham bolalar uxlayapti bo'ladi odatda. Ana shunday holatlarda bo'lib ketadi. Otalar ko'rsatilmagancha odatda onalarning mehri ko'rinadi va onalarimiz deymiz. Yo'q, onalar bilan bir urovenda deb o'ylayman, otalarniki ham. Faqat ayrim masalalar bor. Ko'proq bo'lishi ham mumkin. Ha, ko'proq tabiiy 100 talik ota-ona deb balansga qo'yilsa, onanikilar ko'proq bosib ketadi, sezaman. Ota sal farqliroq bo'la olishi mumkin-da. Balki. Ana aytadi, yaqinda zo'r ish ko'rdim. Puli yo'q erkak ota-onasidan boshqa hech kim kerak emas dedi-da. Endi haqida zarf aytdim. Haqiqatan shunaqa. Aslida puli bor, ota-onasidan boshqa hech kim kerak emas. Tabiiy. Tabiiy, aytadi. Google'da Amerika server. Ya biz qila olmaymiz, Amerika YouTube'dan aytyapsizmi? Yo'q, qila olmaymiz. Yo'q, bizda yo'q unaqa narsa. Shunaqa vaziyat bo'lib turadi. Xullas davom ettiring. O'sha reels ko'rib qoldim. Reelsda shuna ota-onasidan boshqa hech kim kerak emas, puli yo'q erkak deyapti. Yaqingacha tushunganman-da, aslida pulimiz otasiga ham kerak emas bo'lishi mumkin-da. Aniq u. Masalan, bu majoziy hazillashyapti. Noto'g'ri qolmanglar. Qaysi ma'noda? Masalan, bir narsa ish diplomagangizga 30 ga kirgan erkak uyda yotsa borku, otamga qarab turib, ana o'zidan shunaqa farzand tug'ilgandan xudo devorishi mumkin-da. Tushunyapsiz-da? Ona undan bunaqa demaydi. Ona xudo bolamni omadini deb ota ham ichida o'tishi mumkin, lekin bir marta o'zing gapiradi, erkakmisan chiqqin ko'chaga deydi, devoradi-da, tushunyapsizmi? U ham aslida otalik mehri. O'zi u darajaga ham tegizmaydi ko'pchilik. Ha, o'zi shuncha. Endi masalaga qaytadigan bo'lsak, savolga qaytadigan bo'lsak, ota-ona mehri o'zi 3 marta ona, keyin otaga deydigan-ku, onani haqqi hech qachon nima qilib bo'lmaydi, qaytarib bo'lmaydi. Bu dunyoda qaytarib bo'lmaydi. Otani deydi, adashmasam, qulni ozod qilsa haqqini ozod bo'ladi degan men ham eshitganman. Bu diniy ilmlar bo'yicha umuman nima qilmoqchi emasman. Yangi kitoblarda o'qigan yoki eshitgan mavzulardagi gaplar. O'qiganlaringizda. Ha. Adashayotgan bo'lishim tabiiy. 100% to'g'riman demayman, 100% adashayotgan bo'lishim mumkin lekin. Ha. Demoqchi bo'lganim, aslida otaniki ham nima emas. Oson narsa emas. Qayta u hozirda bundoq qul yo'q bo'ldi, значит, otanikini qaytara olmaysan. Da. Bo'ldi. Men eshitgani Qur'oni Karimda adashmasam kelgan farzandlariga nisbatan ota-onaga hurmatda bo'lgan, e'zozda bo'lgan, ularga qaragin deb nechidir marta murojaat bo'lgan. Ya'ni bizga eslatma bo'lgan farzandlarga. Ota-onani unutib qo'yish mumkin va itakdar edi. Lekin hech qachon men eshitganim endi adashayotgan bo'lishi mumkin. Ota-onaga farzandingga qara degan narsa murojaat kelmagan. Tushunyapsizmi? Nega unaqa desa, ota-onaga shunaqa o'zi onaga ayniqsa ilohiy muhabbat beriladiki, unga eslatish shart emas. U doim eslaydi, shunday.
ilohiy muhabbat. Siz aytyapsiz, hech narsasiz deyapsiz. Shunaqa masalan sizda ham bo'ladi, hammada bo'ladi. Kuniga bir marta bo'lsa ham nima ovqat yeding? Ya 100%. Issiq kiyindingmi degan. 100%. Ertalab cho'mkaga ketyapmiz, telefon qilishgan, telefon emas, Telegramda yozgan. Issiqroq kiyindingmi, yomg'ir yog'yaptimi, qor yog'yaptimi deb so'raganda, tushunasizmi? Uji his qiladi ular deb o'ylayman. 100%. Mana nima ham shu yerda men bitta narsa aytib o'tishim mumkin. Otalarni mehr aytaman. Ota ko'rsata olmaydi-da. Ona so'raydi telefon qilib. Yaxshimisan deydi, usting butmi, nimami, kasal emasmisan, itakdalik. Ona dada lekin unaqa emas. Masalan, men uyda dadamni bir haftada bir marta ham ko'rishib qolishim mumkin. Ya'ni ish vaqtlarini zonda qilib turganingiz, dadam kech kelishligi yoki men aksincha kech ko'rsam uxlayotgan bo'lishim anaqa hisobiga men xafa bo'lardim. Dadamga qiziq emasman, men derdim. Men dadamni so'rab turishim mumkin. Dadam onamdan so'rab turadilar balki. Har xil aytadilar, masalan, so'rasam, so'rab turibdi. Lekin xafa bo'lardim. Otamga shunchalik kerak emasmanmi? O'zi deyman, tilab olgan farzandman-ku deb qo'yamanmi? Keyin nima qilib bilsam, aslida bu otani farzandga bo'lgan ishonchidan ekan. Ya'ni menga dadamdan ochiq so'raganman-da, dada sizga kerak emasmanmi nima deganiga? Men o'zingizni bolangiz bo'lgan shuni qo'ylayapsiz deb naqli so'raganman-da. Men shunaqa desam, dadam kulganlarga tentakmisan deb. Chunki biror marta bunaqa narsa bizdan yuzimga solinmagan, boshqa narsa bo'lmagan-ku. O'sha payt aytgan. Onamlar oldin endi uchalamiz o'tirganimizdan keyin alohida ishonishgan. Onamlar aytdi, dadam endi uni ham tushuntirib berishga nima qilyapti deb, xilqat hayajon bo'lib ketdi. Gapdan ozgina emotsiya ta'sir onamlar yig'layaptilar-da. Endi bu xursandchilik yig'lari bo'lyapti. Sen unaqa tushunmagin, bolam deb. Ayni ancha bir bo'lgan voqea. Aslida dadang senga shu qadar ishonadiki, Xudo ko'rsatmasin, o'lib netib qolsalar, undan keyin u yog'ini joy-joyiga qo'yib beradigan o'g'lim bor edi. Shuncha sendan xavotir. Namozlarda, duolarda seni eslatib turadi. Bo'ldi, dadang o'zining ishini qilib beraveradi. Senga xotirjamligida. Ammo ukangni, singlingni ko'p so'rab turadi. Ularga qarang, sekin hayotga nima qilib mustaqil hayotga endi ularni qo'yapti. Seni qo'yib bo'lgan. deganlardan keyin shu yerda shu narsa mas'uliyat menimcha deb o'ylayman bu yerda. Ya'ni mas'uliyat bu pul topib oilaga berib qo'yish emas. Uni muammosini olib chiqib ketish, o'sha muammolarni olib chiqib ketish, qanaqadir muammo tug'ilib qolsa, o'shani hal qilib berish degan narsani tushunaman-da. Sizda bu narsa bor. Menda ham qisman bor, endi sekin-sekin shakllanyapti. Oila masalasida, umumiy ish, do'st yoki boshqa aka-uka masalasida ham xudo xolasa bor menda ham. Mas'uliyatliman deb o'ylayman. Endi o'zimdan kelib chiqqan holatda, o'zim kuchim yetgan holatda qilaman baribir hamma narsani. Shu mas'uliyat bo'yicha sizningcha mas'uliyat nima? Hamma narsa mas'uliyat. Bir narsani ta'riflab bo'lmaydi. Har bir jarayondagi bo'ladigan odam Temur ham akamizdan, o'zimizda g'oyibona ustozlarimizdan bittasi bilasiz. Ular zo'r gap o'rganganman-da. Men do'stim Nodir aytganlarda 2022-yil, 2023-yil aytgan vaqtlarda miyamga yomon kirib qolgandi. Inson dedi o'zini qo'lidan keladigan ish uchun gap eshitmaslik kerak deydi. Ha, podkastda ham aytdi-yu. Ha, yaqinda podkastda ham shu gapni aytib berdilar. Qo'ldan keladigan ish. Qo'ldan keladigan ish, bu bo'ldi. Mana shu mas'uliyat degan birinchidan. Endi qo'lingizdan keladigan ish hamma jabhaga moslashtirib olavering. Otaningdan xabar olish qo'lingdan keladimi? Vaqtida xabar olmayapsan, demak mas'uliyatsizlik qilyapsan. Mas'uliyat agar shu deb ta'riflash mumkin bo'lsa, bo'ldi. Endi mas'uliyatni aynan men ta'riflab bera olmasam kerak. Uni tushuntirish harakat qilganim shu. Qo'lingdan keladimi? Hamma masalada gap eshitishing kerak emas. Yoki bo'lmasam sening haqingda o'sha gapim kerak bo'lsa, shakllanish kerak emas-da. Shunaqa oldindan mesela kechga ketgan inson imkon qadar shayotdan ogohlantirib qo'ysa tushunadi. Aka kelyapsizmidan ko'ra men kechikkanman ekan deyish o'sha boshqa hissiyot ham beradi. Hozirgi kunda eng ko'p tarqaladigan. Men ham doim shuni ustida ishlashga harakat qilib beraman. Ha, men ham shu anaqa telefonim o'chib qoladigan bo'lsam, kimgadir telefon qilib turib, kimning telefonidan foydalanib turib, men oqibatda o'ta mas'uliyatsiz bo'lib ketgan odamlardanman bu masalada. Ha, ayniqsa ustida ishlayapman. Siz doim kech qolib kelasiz. Hozir ham kech qolib keldingiz o'zi. Ana bo'lmasa, men kelib kutib o'tirganman, yolg'on gapirmay, unaqa avditorlarni olib. Hazillashyapman, bo'libdi, mayli. Xo'p, sevgi siz uchun nima? Men sevgi haqida tushuncham faqat qizlar uchun emas yoki qiz bola bilan bo'ladigan munosabat emas. Umumiy hayotdagi bir kishi uchun, ya'ni bir kishi demaylik, Alloh uchun bo'ladigan feelings, ya'ni hissiyotlar. Ya qarang,
o'zi sevgi desa ko'pchilik faqat qiz bolani tasavvur qilib boshlanadi o'zi romantika bir narsani ta'siri. Menda va shu unaqa emas-da. Nima sizda? Yoshligimdan unaqa bo'lmagan ekan, nolib qarasam. Bo'ladi-ku, maktabdagi muhabbat bo'lishi mumkin. Ha. Shuncha muhabbat deyapman. Qarang, sevgi nimaligini men haligacha bilmayman. Sevmagansiz. Tushunyapsiz-a? Sevgi, o'ylayman, bu dunyoda o'zi insonlarga nisbatan sevgini odam topolmasa kerak deyman. Bo'lishi mumkin, ya'ni romanlardagidaqa sevgi, addushi sevgi insonlar bo'ladi, ular bo'lishi mumkin. Hayotimizda bor eng qizig'i. Men dadamlar onamni shunaqa sevadilar, bilaman. Endi Xudoyam baribir o'ziga bo'lgan muhabbatni, sevgini his qildirtirish uchun oldin bandada his qildirtiradi. Baribir deyman. Undan keyin o'rgani nimaga yetib boradi-da. Menda bunaqa narsa bo'lmagan ekan deyman. Bo'ladi-yu. Yaxshi ko'rish bor. Men toifalab olganman o'zim uchun. Yaxshi ko'rish bor, muhabbat bor, sevish bor. Men sevgini his qilishni menda detallari bor. Nimaga nisbatan siz ota-ona, farzandimga nisbatan bor. Bu ana so'zsiz qaytishni kutmaydigan narsa sevgida. Farzandingizga nima qilsangiz ham ertaga men qaytaradigan demaysiz-da. Aytdim-ku boshida, o'sha muhabbat dedim. Ota-onaga ham xuddi shunday. Nimadir qilsangiz qaytish uchun qilmaysiz. O'zi qaytish maksimum so'rashingiz mumkin. Sal egoistroq odam bo'lsangiz, duo qilib qo'yasiz. Duosini uni nima qilishingiz mumkin. U ham duo qilib qo'ysangiz ham u sevgiga kirmaydimi? Balki kirib qolsa deyapman, misol uchun. Endi yaxshi ko'rish endi u ham hammaga nasib etmaydi. Haqiqatda uni muhabbat deylik, yaxshi ko'rish deb. Muhabbat. U muhabbat misol uchun men ayolimga nisbatan muhabbatli va muhabbat paydo bo'lmaydi. Muhabbat o'sib borar ekan. Meni tushuncham. Bu narsani eshitmagan ekanman. Muhabbat o'sib boradi. Qanaqa? Misol, men ayolimni birinchi ko'rib qolgan paytdagi unga nisbatan mehrim, misol uchun sevgim, hamma narsamni olib qarasang, muhabbat ichiga nima kirsa, hozirgi kunda undan ko'ra ko'proq. Boshidan ko'ra hozir. Boshida misol bitta ko'rganda, "Oh" deganman, bo'ldi, uylanishim kerak shu qizga. Uylanganman-ku misol uchun bo'lgan-ku. Tabiiy nimalar, gormonlar ta'sir, hamma narsa. Endi undan keyin hayotim davomida yashab boryapmanki, ayolimni menga nisbatan qilayotgan ishlarini, o'zini fidoyiligini, farzandim uchun qilayotgan ishlarini, ota-onam uchun va hamma menda hayotimda bo'layotgan baland-past kunlarda o'zini tutishi va mana bu narsalarni ko'rib turib bilib, unga nisbatan muhabbatim ortib boraveryapti. Va shu ketishda katta ehtimol xotinimni katta o'g'li bo'lib qolaman men ham o'zimizning oldingilarga o'xshab. Ya'ni qaysi ma'noda bu gap ham bejiz emas ekan. Men rosa prikol gapda erkak kishi borgan sari, katta bo'lgan sari, yashagan sari xotinni katta o'g'li bo'lib qoladi deydi-ku. Bu gapda prikol-ku, lekin tagida men ma'no topganman o'zim uchun. Men o'ylab farzandni onaga nisbatan bo'ladi-ku, shuni yaxshi ko'rib, onaga nisbatan to'liq ishonchi bo'ladiki, xotirjam bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ldi, onaga to'liq ishonasiz. Faqat sizni o'ylaydigan nima? Va erkaklar ham ayolni shu qadar muhabbat shu bosqichga chiqadiki, bo'ldi. Haqiqatan u ayol mana to'liq har qanaqa holatda o'ylaydi. Men uchun hamma narsaga tayyor degan narsani tushunib olgandan keyin o'sha katta o'g'il bo'lib qoladi. Bu farqi boshlanishi kichik detallardan boshlanadi. Masalan, kiyimingizni taxlab qo'yishdan boshlanishi mumkin, yuvib tayyorlab qo'yishligidan, ovqatingizni qilib berishdan va bora shunaqa etapga chiqib borar ekan. Men aytayapman, muhabbat ayolga nisbatan deb qarasak, sekin o'sib boradi. Va xuddi shunaqa muhabbat sizga nisbatan ham bo'ladi. Misol uchun Johirga, Dostonbekka ketaveradi. Ya do'stlarim bor, Dilshod, Rustam. Bu nima desangiz, bu hayot davomida muhabbat o'sib boradi. Men shuni bilaman. Tushundingiz-a? Bu o'sha siz yaxshi ko'rgan insonlar. Endi yaxshi ko'rish bor. Misol uchun ko'chada bir insonni tarbiyasini ko'rib, uni yaxshi ko'rasiz. U sizga begona bo'lishi ham mumkin. Bo'ldi, o'sha joyda o'sha yaxshi ko'rish o'sha joyda qolishi mumkin. U rivojlansa muhabbat bo'lib ketadi. Demak, muhabbat rivojlanishi boshida yaxshi ko'rishdan boshlanadi. Yaxshi nazardan. Muhabbat boshlanishi yaxshi ko'rishdan. Men uchun shunaqa, endi balki unaqa emasdi. Men o'zimcha shunaqa kashf qilganman bu masalalarni. Endi sizni hozircha shunaqa, balki o'zgarishi ham mumkin ertaga, hatto 1-2 yilda, u tabiiy holat. Tak. Shunaqa sizning fikringiz bu. Meni fikrim aytdim. Bitta muhabbat haqida gapirdim men. O'sha kimgadir nimadir qilishingiz va berishingiz va undan hech balo qaytmasligi, ya'ni duo qilish ham qaytmasligi bu muhabbat. Ya'ni masalan, onam ham, dadam ham menga nimadir beradigan bo'lsa, qaytarib berish. Bu sevgi, muhabbat emas. Ular. Sevgi deydi. Balki muhabbatdan. Muhabbat cho'q qisdi. Bilmayman, xolos shunaqa qilyapsan. Shuni bilaman, shuni o'rganganman, to'g'ri. Menda hozir bu narsa bormi desangiz, hali shakllanmagan deb o'ylayman. To'xtang.
o'zi bu masaladan avval odamlar munosabatlar aro o'zini orasidagi nimani tushunib olish kerak. Pozitsiyalar. Men bilan doim aytaman. Rol mod bor, ya'ni kim bilan qaysi tomonlama gaplashyapsiz. Misol uchun siz bilan misolda ko'radigan bo'lsak, men siz bilan birinchi navbatda kimman? Aka-ukaman. Bo'ldi. Men birinchi navbatda shunga qo'yaman. Bo'ldi. Meni bitta yaxshi ukam bor, Xudo bergan deyman. Bo'ldi. Bu uje aka bo'lib gaplashyapsiz. Mana hozir siz bilan aka-uka bo'lib gaplashyapsiz imkon qadar. Bo'ldi. Chekiga qo'yib turamiz. Undan keyingi etap bor, ustoz shogirdlik. Bundagi munosabat butunlay boshqacha. Aka ukasiga boshqacha munosabat qiladi, ustoz shogirdga boshqacha munosabat qiladi. Xuddi shunday do'stlik munosabatlarimiz bor. Do'stlik boshqacha. Siz bemalol misol uchun hazil-huzul qila olashingiz va uni ko'tarib, uji bu boshqa tema. Shunaqa. Bizda o'zimizni do'stlarimiz klublarda yurishingiz misol uchun. Yana nima ishda va rahbar bilan mesela xodim masalasi bor. Jamoadosh masala. Tushunyapsizmi? Hamma joyda rol mod har xil va Xudoga shukr siz bilan men oramizda ancha jamoamiz shu narsalar rivojlanib, shakllanib boryapti. Nimadadir munosabatda misol uchun urush janjal bo'lib qolsa yoki kelishmovchilik bo'lib qolsa boshqasiga ta'sir o'tkazmaydi. Biz hozir shu yerda podkast olyapmiz, aka-ukamiz, podkast tugaydi, ishga qaytamiz misol uchun. Ish tugaydi, hayotga qaytamiz. Nimadir masala keladi, bu ustoz shogird bo'lishimiz kerak. Va xuddi shunaqa erkak kishi ham hayotida har bitta insonlar, nafaqat erkak, ayol ham hamma o'zining rollarini tushunib olish kerak. Mana oilada ayolim ancha kelishmay qolgan paytlarimda ham mana shu narsa meni muammolardan xalos qilib tashlagan. Ayolimga o'tirgan tushuntirganman. Qara. Onasi, sen hamma masalani chalkashtirib yuboryapsan. Sen bilan kelisha olmay qolgan joyimiz bo'lsa, mana bu yerda er-xotin bo'lib kelisha olmay qoldik. Lekin bu sen bilan sevishgan juftliklarimizga ta'sir qilmaslik kerak yoki farzandimizda deb turib qolgan munosabatimiz er-xotinlik munosabatlariga ta'sir qilmaslik kerak. Bu yerda sen farzandingning otasiman men. O'sha boshqa roldaman. Sen meni farzandimning onasidasan. Bu boshqa rol. Mana bu yerda, masalan, alohida yolg'izmizmi, bu sen bilan sevishgan insonmiz. Ovqatlanish uchun nima qilamizmi? O'sha er-xotinmiz. Men hamma uni tushunmagan boshida. Keyin har bitta pozitsiyada qanaqa murojaat bo'ladi, qanaqa chaqiramiz bir-birimizni, qanaqa tutamiz va nima masalalar o'zi qaysi joyga kirishini chizib yozib olganmiz. Yozganmiz erimizdan o'tirib, er-xotin tushuntirishga nima qilganman. Hozir senga ustoz bo'layapman, qaragin deganman. Va har bir masaladan keyin tushunganda va o'zi uchun oiladagi hamma pozitsiyani imkon qadar hozir shunga qo'yib keladi va mana shundan keyin muammo bo'lib ketgan. Ayrim payt tushunmay qolsak, birimizga nima qilamiz? Kim bo'lib gapiryapsan deyman. Yoki menga aksincha kim bo'lib gapiryapsiz deydi. Joyga tushib ketyapti. Va buni men ustozimni o'rganganman, Abdulhakim aka borlar. Bilasiz, nasl savdo rahbarlari aytib ketaman. Baraka topsin. Boshida aytsa tushunmaganman. 2 yillardan shu narsani tushundim. Yashab sinab o'tkazib. Men oldin tushunib olyapman ekan. Ha, men aytaman, Abdulhakim aka menga aytadilar, sizga havasim keladi. Shu yosh bo'lib turib biz endi 30 ga kirayotgan paytda tushunayotgan narsalar tushunyapsiz desa, mana xuddi shunga sizlarga aytaman-da. Men masalan 20-25 yoshimda tushunayotgan narsam sizlar 20 yoshda tushunyapsizlar deyman. Va bu mas'uliyat asosida sizlarga. Ertaga undan keyingi hayotinglar uchun bundan to'g'risini davom ettira olishinglar kerak-da. Buni bilib turib ahmoqgarchilik qilsanglar, ahmoqsizlar deyman-da. Vaqtingiz bormi? Ya, men nechta savol bor? 2-3 ta savol bor. Oila siz uchun nima? Qisqa javob bersangiz ham. Oila men uchunmi? Hamma narsa bo'lsa kerak. Hamma narsa oilada. Ha, men nima bo'lsa shu oila uchun-da, aslida deb qarasangiz. Ha, oila sizni hamma narsangiz va hamma narsa, ya'ni o'zingizga tegishli hamma narsangiz. Ular sizning miyangiz bo'lishi mumkin, ular sizning ko'zingiz, ular qo'lingiz, quloqingiz, hamma narsangiz bo'lishi mumkin. Endi oilaga nima ta'riflab berish bilmayman. Kimdir prioritetda bu dunyoda, misol uchun, bu insoniylar nuqtasi, jarayon nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsa, birinchi o'rinda turishi kerak bo'lgan narsa deb o'ylayman. Har qanday holatda. Va bu narsani birinchi o'ringa qo'ygan insonlarni boshqalar yaxshi hurmat ham qila oladi deb o'ylayman. Chunki insonni qadrini bilgan odam, oilani qadrini bilgan odam boshqalarni ham qadrlaydi-da. Men misol uchun shunaqa insonman va boshqalarni ham shunaqa deb o'ylayman. Unaqa bo'lmagan insonlar ham bordir endi. Unaqa insonlarni imkon qadar atrofimda yaqinlashtirmayman, bilasiz. Filtr qilib hayotda shunaqa o'tib boraveramizda. Do'st siz uchunmi? Endi oila masalasini bitta fikrim bor edi, yakunlab qo'yay. Keyin do'stga o'tamiz. Ha, bo'l. Bir fikr aytmoqchi edim oila borasida. Ha, yaqinda bir podkastda eshitdim-chi, Davron Turdiyev bilan Barnom Muqim bilan podkastidami, o'sha teacher azimlar bilanmi, eslolmayman. Xolisda podkastda eshitdim va o'sha fikr, siz fikringizda o'tib yurgan narsani kimdirdan eshitsa tasdiqlanadi-da. Bitta men emas ekan deysiz, yoki to'g'ri narsani to'g'ri podacha bilan tushuntirib qo'yadi. Men o'sha joyda shunaqa ulanmayotgan neyronlarimni xullas ulanib ketib qoldi. Men o'ylab yurardim, xullas o'sha fikrni tasdig'ini eshitib bo'ldim-da, oddiy aytganda, men xohlagan fikr. Nima desangiz?
insonni eng hayotdagi asosiy shu nimasi bori o'zidan keyin nasl qoldirish ekan. Haqiqatdan shunaqa. Nima ish qilsangiz qarang, ota-onam uchun deysiz, keyin farzandim uchun deysiz. Sizdan keyin nimani o'ylab ketyapsiz? Xuddi shunaqa biz jamoada rahbarlar yoki bo'lmasa tepada liderlar pastdagi insonni o'ylaydi. Keyin o'ylaydi doim. Tabiiy, fitratdan bor bo'lgan narsa bo'lsa kerak. Va bu demak o'zimizdan keyingi naslni o'ylayapmizmi, bu oilami? Unga e'tibor beryapmizmi? Uni yaxshi bo'lishga harakat qilyapmiz. Demak, asosiy ish o'zi shu. Biznes qilasan. Sen o'lganingdan keyin ham u biznes yashasin deysiz aslida. Demak, o'zingdan keyingi pakelikni o'ylayapsan yana. Har taraflama o'zingdan keyingi avlodni o'ylashga tushib ketaveryapti. Ya'ni o'zidan keyin yaxshi nasl qol. Nasl degani faqat farzand emas-da. Yaxshi do'stlar qoldirish bo'lishi mumkin. Yaxshi jamoadagi insonlarni qoldirish mumkin. Shogirdlar qoldirish. Mana shu nasli davom etib ketaverishligi, demak, hamma narsa shunga ortaqlayotgan bo'ldi shu oila. Chunki butun bor fokus shunga ketyaptimi? Hamma narsa shuning uchun oila deb aytyapman-da. Hozircha fikrlar shunaqa. Okey. Kitobiy, falsafiy fikrlaringiz o'zgarar. Falsafiy reels bo'lib gapirmayapman. Ana boricha chapanaga gapiryapman. O'zimiz uchun bo'lganiga. Do'st uchun. Do'st bu ne'mat deyman. Ne'mat, Xudoning ne'mati. Mana Xudoga shukr do'stlarim bor, bilasiz. Men aytaman, bular Xudoning ne'mati, Allohdan so'rayman. Shu jannatlardan birga qilgan shu bolalardan deyman. Do'st qanaqa bo'ladi? Do'st yangisi eskisi deydi. Haqiqatda bor narsa-da mana shu. Do'stni yangisi bilan o'ylab ish qilasiz. Nimadirlarni mas'ul. Chunki u baribir nimanidir evaziga boshlangan do'stlik yo'q. Lekin qanaqadir darajadan keyin boshlangan do'stlikda, misol uchun men deylik o'zimga to'q bir oiladaman, qanaqadir sharoitim bor, qanaqadir nimada urvenim bor deylik, jamiyatda uni ham xuddi shunaqada va eng kamida mana shu urvendan pastga tushib ketish kerak emas deb o'ylayman. Qanaqa munosabatlarda shunaqa bo'laveradi. Pardalar yirtilib ketmaydi oxirgacha. Nimadir turaveradi to'siq. Siz o'ylab hazil qilishingiz mumkin. Har xil. Balki yillar o'tib nimadir bo'lib ketishi mumkin-ku, baribir deyman shu nimaga boradi-da, o'sha parda oxirgi parda barib qoladi. Lekin mana aytaman-da do'stlarim hozirgidan. Dilshod bormi, Rustam Bekmirzo kim bor? Hammasi. Ular endi biz maktabda hech kim edik. Hozir ham hech kim edik. Hozir ham oramizda prokuraturada ishlaydigan normali joyda mana borimiz bor. Doktorlarimiz bor, odamlar uchurtida turadi, o'qiladi. Normal odam bitta telefon bilan shahar svetini kontrol qilib tashlaydigan nimalarimiz bor-da, lekin biz o'zimiz qolsak hech kimmiz birimiz uchun bo'ldi. O'sha yoshlikdagi do'st bo'lgan do'stlarimizmi? Yoshlik do'st bo'lgan do'stlarimizmi? Bu bo'ldi, katta ehtimol ulfatlarda keyin oxirida ham bo'ladi. Jinli. Shuna bu o'sha ne'mat endi. Endi ne'mat deyapmizmi? Bu ne'mat nimaligiga qarab bilaverasiz. Agar u ne'mat bo'lmayaptimi, do'st emasligini nima qilib olasiz, filtr qilib olasiz. Shunaqa, men fikrim ham do'st ne'mat. Chunki bitta bo'lsa ham ne'mat. Nima bo'ldi o'sha? Bitta bo'lsa ham katta narsa. Chunki sizni yomon kuningizni ham, yaxshi kuningizda ham doim bir xil bo'ladi-da. U bilmadim, menda o'zgarmagan hali ham. 3-4 ta do'stim bor, xolos. Ular hamma joyda ko'rgan, hamma joyda. Birga yashaganmiz, birga turganmiz, birga o'qiganmiz, birga rivojlanyapmiz, hali ham yashayapmiz, birga kvartirada ham turamiz ular bilan. Ishoning, ular o'zgarmaydi hech qanaqasiga. Ular doim siz bilan bir xil munosabat qiladi. Apasni zona shu begonlar oltin shu munosabat davom etib qolishligi. Unito. Men aytganman o'rtoqlarga birga ishlaymiz-ku. Yigitlar, mana bunaqa do'stlik temalarni oxirida ularga tushuntirib berganman-da. Ko'p shu yil o'zi 1 yilcha bo'lib qoldi. U yoqda o'sha nima begonada yoki bir jamoadagi odamdek rollarimizga qarab gaplashib turaylik. Bu ish bo'lgani uchun. Xuddi ularga ona pozitsiyada do'sting bilan do'stdan, do'sting bilan hamkasbimizdan farqiga borib olishga. Ular ham shuni tushungandek oson. Endi do'stlik masalasida shu joy kelganda aytib ketding, Rustam akangiz bilan Dilshod ikkalasiga tushuntirsam o'zi qolganlarni tushunib olasiz. Ikki xil do'st bor-da. Men shunaqa deb o'ylayapman hozircha. Fikrlar, ikki xil do'st bor. Bittasi qo'lidan kelgancha borini beraveradi sizga. O'zini ham unutadi, sizni o'ylaysiz. Rustam shunaqa bola. Hamma do'st oqibatimizga yig'ilib turaylik deydi. O'zida pul bo'lmasa ham bor, oxirgi pul bo'lsa ham tashlab yuboradi, pul bo'lmasa qarzot bo'lsa ham tashlab beradi. Kerak bo'lsa qattandir bu yo'q. U boshqacha do'st. Uni endi bu ne'mat, keyin bu rahmatim bo'lib ketsa kerak deyman-da, faqat ne'mat emas-da bunaqa odamlar. Baraka topsin kerak. O'zim montaj qilaman. Yo'q, men joy kelganda aytayapman yoki ko'rish uchun aytmayapman. O'zlari ham shu buni bilishadi ham. Bilaman, ha, shunaqa. Dilshod bor. Dilshod ana nima bo'lsa go deydigani bo'ladi. Rustam ham shunaqadir. Uni ikkalasi kuchli tomon, ikkalasida ikki xilda, men chetdan turib aytaman.
nimadir qanaqadir situatsiya qiyin holatga tushib qolsangiz boru sizga bera oladi. Ishonch bilan uverенный bo'lasiz, hech qachon sizni tashlab ketmasligiga bo'ladi. Uverенный bo'lasiz. Mana biz prikol qilib qo'yamiz, Qashqarlar makondagi men matisanda senda. O'lguncha deydi-ku. O'lguncha. Xuddi shunaqalarda. Bu ham ne'mat-da. Ikkalasini tafovuti Shunaqa. Bu qo'ldan mas'uliyatni qo'shimcha bo'yniga olib berishlari bir narsa ham mumkin. Bu sal ozgina o'ylab turib ish qiladi Dilshod. Nega desangiz, bu o'ylab turishlik faqat o'zini emas. Ertaga to'xta deydi. Mayli o'ylamasdan ish qilib borsak ham ertaga bir kishi emas, 2 kishi, 10 kishilar qovurilib ketmaylik. Undan ko'ra bir kishini qovurishini oldini olaylik deydi. Sara qilib ish qiladi. Bu ratsionalroq fikrlaydi, tilda gapirsa. Rustam emotsional. Qovurilsak ham birga qovuramiz, chiqib ketsak ham birga deydi. Bu ikkalasining farqi bor. Bu yaxshi menga balans berib turadi ikkalasi. Zo'r. Xo'p, oxirgi savolimni aytaman unda. Shu bilan yakunlasak bo'ladi. Birinchisiga yakunlaylik. Qanaqa bo'ladi ko'rsin, agar foydali bo'lsa, keyin davomli yo'lga qo'yamiz. Ha, qarang unda. Xudo xolasa. Hayotingizda ayni vaqtda nima yaxshilansa, hayotingizdan rozi bo'lasiz? Nima yaxshilansa? Nimadir yaxshilansa. Yoki hammasi yaxshimi bilmayman. Aslida hammasi yaxshi. Mana men ko'pchilik maqsadiki orzular qilgan paytda deydi, maqsad qildik. Maqsad qilgan paytda erisha olmasa xafa bo'lish mumkin-ku. Men boshdan xafa bo'lmaslik o'zimga kelishib olaman-da. Lekin sababini qilishga harakat qilaman. Sababini qildim, bo'lmayapti, bo'ldi, xafa bo'lish kerak. Men nasibam deyman. Bu masalada xotirjamroq bo'laman. Nima bo'lsa yaxshi bo'lardi desangiz, avvalo yaxshi. O'sha bor lahzadan baxtli bo'lishga harakat qilaman, bilasiz. Imkon qadar. Xarakterim shunaqa. Shuncha spokойнeyroqman bunaqa masalalarda. Endi o'zimni tarbiyam, o'zimda ilmim bor o'z qo'ygani. O'shalar to'g'rilansa, yana ham yaxshilansa yaxshi bo'ladi deb bilaman. Qolgan hamma narsa normalniy. Joy jarayonida ketyapti. Mana shunaqa bo'lish kerak, shunaqa bo'lyapti deyman. Chunki aytadi, stress, depressiya bor, mana men bilasiz, o'ta kuchli depressiyani boshimdan o'tkazgan odam oradan 3 yilmi depressiyada o'tkir, chuqur depressiyada yurganman, o'zim bilmaganman, kurashib yashab yuraveradi sinov deb. O'sha paytda bitta narsa tushundim. Stress o'zi nima desa, stress keyin depressiya o'tadi. Stress o'zi nima desa, stress siz ana bo'layotgan jarayon uchun stressga tushmaysiz. O'sha jarayonga sizda munosabatli sizni stressga tushiradi. Misol uchun hozirda syomka bo'layotgan edi. Syomka atmen bo'lib ketgani uchun biz stressga tushmayapmiz. O'sha atmen bo'lganiga bizni reaksiyamiz bizni stress asabiy qiladi. Nimaga kelmadi? Harakatlanadi. Xarajat bo'ldi. Yo'q joyda minus bo'lyapti. Ipqalamoqchimaydi. O'sha narsa stressga tushiradi. O'sha joyda o'zingiz to'g'ri olsangiz, unga stressga tushmaysiz. Alhamdulillah deydik-ku. Tushundingiz endi? Shuni aytib ketdim. Savdogarlar ustozida. Yo'q, hali ishlar dedim. Mana savdogarlar ustozida o'qiganmiz-ku. Ismi nima edi? Abdurahmon ibn Muborak. Yo'q, ular ustozini aytmoqchiman. Abu Hanifa rahimahulloh aytyapsizmi? Yo'q, Termiziymi? Abu Hanifa edi ular ustozi. Abu Hanifami? Adashmasam shunaqa. Esimdan chiqib qoldi. Xullas, Abdulloh yana ustozi bor edi, lekin ustozi bor edi. Xo'p. O'sha savdogarlar ustozida ular. Xo'p. Ular aytgan-ku, molingiz yo'lda qaroqchi olib ketibdi desa, alhamdulillah degan, indamagan. Keyin sizni molingiz emas ekan, boshqasini moli ekan, aroqchi qilmabdi desa, yana alhamdulillah. Xuddi shu narsani har aytdim-da Shavkatga. Shavkat bilan gaplashyapmiz. Alhamdulillah dedim. Mayli, 200 dollarmi necha pul bo'ldi, rasxod. Mayli dedim. Alhamdulillah shu narsa bo'lish kerak ekan dedim. Keyin aka o'zi telefon qilib qoldi, keyin yana qilamiz. Bu tatbiq qilish oson emas aslida. Shunaqa. Sekin-sekin o'rganiladi. Bittada bunaqa bo'lib qolinmaydi. Masalan, menda 4-5 yil, bilmayman, undan ko'p vaqt ketgandir. Hali ham o'sha joyga bora olmagan tabiiy holat. Sekin-sekin doza boshib boraveradi. Yomon holatda bo'lsa ham, yaxshi holatda bo'lsa ham, xuddi shunaqa. Alhamdulillah. Shu tugadimi savollar? Tugadi menimcha. Uni men bir fikr aytaman deb esimni shuni tugatib qo'ya qolaylik. Tez natijaga erish, misol uchun biz shuncha deb yaxshi pul topa olmayapmiz deysiz yoki bo'lmasa yangi kirganda tez bo'lib ketyapti deydi. Bitta misoldan tushuntiraman. Ovqat qilish yaxshi ko'raman-ku, bilasiz. Har doim qilmasam ham ovqatga yaxshi munosabatdaman. Qanaqa hobbi deb qarayman. Misol uchun bir ovqatni pishiraman desangiz, gazni bilasizda, ahamiyat bergansiz, ona qarab past turibdimikan deydi yoki baland o'shan joyiga qasso e'tibor berishadi. Chunki past olovda pishgani boshqacha pishadi, baland olovda pishgani boshqacha pishadi. Misol uchun deylik, bitta siz
tovuqdan grill qilyapsiz, baland olovga qo'yib pishirsangiz, bittada kuyib ketadi. Kuyib pishadi. Mana yegiz kelmaydi. Ichi pishmay qoladi. Oddiy qilib aytganda rasos chiqadi. Lekin past olovda sekin aylantirib uzoq vaqtda pishiradigan bo'lsangiz, qizarib, sochli bo'lib, suvli bo'lib, mana siz qanday mazza qilasiz. Inson ham hayotda shunaqa. Past olovda sekin bo'lib borganiga tajribalar shu olovlar. Yetib o'sha joyga maromiga yetkazishga yetmaydi. Baribir men tushuncham shu. Ovqatni misoldan aytish uchun tashkar harakat qilyapman. Kimgadir mana shu siz kimdir uni steykdir-da, bilmayman. Bitta usti pishsa bo'ldi, ichi shart emas deydiganlar bo'lyapti. Hammada qarab. Kimning ichiga qarab. Shunaqa. Bo'ldimda. Katta rahmat. Shu ko'ringlar, kimga foydali bo'lgan bo'lsa, xursandmiz, foydali bo'lmagan bo'lsa, vaqtingizga rozi bo'lib qo'yinglar. Avvalambor, izohlarda yozib qoldirsanglar, harakat qilamiz biz ham. Menga yoqdi lekin. Men kamida o'zimiz ana shunday podkast qilishimiz kerak ekan. Har xil masalalar o'rtaga tashlab. Ha, o'zi shu, asosan shunaqa masalalar, shunaqa fikrlar o'zimda yig'ilib qolgan anaqalar bor edi. Tushunoldim nima qilish kerakligini. Opog'im bilan gaplashishim kerak. Bobom endi. Bobom bilan ham gaplashishim kerak. Ular ko'p narsani ko'rgan, Esda davrida ham yashagan. Ular ensiklopediyalar. Buvim o'tib qolgan, undan keyin davr juda og'ir davrda yashadi. Endi hojiga borib kelgan ular, umraga borib kelganda, umraga borib kelib turib, ular endi boshqacha hayotda yashayapti. Vobshe jarayonda o'sish, mana bunaqa bor-da. O'sish, ular bilan gaplashish, ular bilan xudo xolasa uyga borganda gaplashamiz-da, Andijonga. Xudo xolasa. Ensiklopediya. Men ham siz nima aytganingiz, o'zi rejamizda bor edi. Mana Mirshod aka, Shakir ustozimiz bor. Ular bilan ham shu ota-onalar bilan podkast qilgandagi o'zi aytganman. O'zi u podkast menga rosa yoqqan. Nega? Mana shu planda yurganman. Qachon ota-onam bilan qilib beraman, faqat audio qilib beraman hamma bilan. Bilasiz, bobom hamma. Ular endi video podkastda ko'rgandan keyin imkon qadar sharoit qilib video qilish ham kerak ekan degan xulosaga keldim. Realniy jarayonda ko'rganimizda odam men qanaqa ta'sir qilganini ko'rdim-da. Endi nasib qilsa debman. Shu siz mana boshlayapsiz. Sekin-sekin. Sekin bitta kamera, ikkita kamera qilib. Shunaqa. Shu tayyorgarliksiz bo'lganda rozi bo'linglar. Prosta chaqirdingiz. Boshlayveradi. Bir narsalarga yetib kelyapsiz. Ha, yo'q, o'zi shunaqa edi o'zi. Ortiqcha narsa yo'q. Rahmat yigitlar. Charchamanglar. Charchamang, 1 soat bo'libdi baribir. Yo'q, ham kesda 50-55 minut atrofida bo'lar ekan.